Hech qayerga chiqmaysan. E, bo'ldi endi. Uni sotib, нормальный kiyim ol. Ahvolingni qara. Uyaladi sendan odam. E, agar mana shundan chiqsang, qaytib kelma. Kelmayman ham. Qutulding. Manga xo'jayin bassan. O'g'lim, manga qara, oradan 3 oy o'tdi, yaqinda ko'payishasizlar. Bitta matohni deb oilangdan voz kechib yubormagin. Ko'rdingiz, oilamizni o'ylamasdan, qornidagi bolasini ham o'ylamasdan ketib yubordi-yu. Menga bunaqa xotinni keragi yo'q. Keragi yo'q dema manga, borib kelinimni olib kelgin. Nabiram birovlarni qo'lida yurishini xohlamayman. Oyi, lekin Lekin pekiningni yig'ishtir, bor, qarachi, kimdir keldi shekilli. Hozir. Ulug'bek, keling. O'cha yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Opam bergandilar. O'zi kelmas ekanmi? Yo'q, shuni berib kel degandilar. Nima bu? Ochsangiz ko'rasiz. Bocha, man kechib Kirsangiz bo'lardi. Bo'ldi, man shoshayotgandim, bocha. Sen menga orzuimdek narsalar ravo ko'rmadingmi? Man ham senga boling ravo ko'rmayman. Ol o'ligini. Bola, Olovsiz yonganlarni ko'rdim men. Xullas, shunaqa bo'ldi, aka. Do'stim, xafa bo'lmang, hali bu ishni qilganlar jazosini oladi, hali ko'rasiz. Dadasi, rahmat sizga, maza qilib aylandik o'zi. Yordam qilib keting, bitta nonga yordam qiling. Hech kimim yo'q. Yor mayli ketsa Dadasi, ketar ketdingmi? hijroniga Dadasi. kerak. Likey.